Ha, choylarni ichib bo'ldinglarmi, kelinjonlar? Katta kelin. Siz endi bolalarga qarangda, hovlini supurib qo'ying aylanay. Siz kichik kelin, tansiq taom qilib tushlikka 2 lis samsa ham qilib qo'ying, maylimi? Men sizlarga yordamlashib turaman. Xo'p. Voy, yangilik bormi deyman-a? Bo'pti. Hamma ishlarni o'zingiz qiling. Men sizga yordamlashib turaman qo'limdan kelgancha. Bo'ptimi? Bundan buyog'iga ovsiningizni asrashimiz kerak. Turing. Hay, kelinjon. Keling, men sizga qarashib boraman. Ovsiningizni asrashimiz kerak-da, aylanay. Keling. Oyjon, shu hovli tozalasam ko'nglim ayniyapti-da. Bu nima deganingiz? Tushunmayapsiz. Yangi mehmon keladi, yangilik bor. Voy mirgilay, nimaga kecha birato'la ovsiningizni aytib qo'ya qolmadingiz? Necha oylik bo'ldi? Yo'q, uncha katta emas. 1 kunlik bo'ldi. Hazillashmayapsizmi? Hamma hayli. Eson-omon qutulib oling. Keling, oyijon, o'zim qarashib o'raman. Yo'q. Charchaganim yo'q. Eson-omon qutulib olsanglar, shuni o'zi yetadi menga. Ha, demay, oz qoldi. Qo'lingizga topshiraman. Ay. Ay. Voy, kelinjon. O'zingiz bosing. O'tiring. Moy dog'layapsizmi? Uncha hidi sassiq. Sizlarga ovqat qilyapman. Yemayman bunaqa yog'li ovqatingizni. Moniysanmi, moni? Nima u? Moni bilmaysanmi? Jurlaring. Men moniylar. Bistroda 24 soatga 7 ishlaydi, xo'pmi? Menga muhimi sog'lom farzand tug'ib beringlar. Buni kaloriyasi kam, yog'i umuman yo'q. Xohlasanglar, dastavka qildiringlar. Xohlasanglar 6 ta filiali bor. Xohlaganingizga borib yeyinglar. Xo'pmi, kelinjon? Muncha mazza. Voy, kelinlar. Bo'ldi endi Xurram sultonlik davringlar o'tdi. Chiq, ishlarni qil. Oyjon, menda yangilik bor. Menda ham bor. Nima ekan sizda? Kim aytdi qirib ishga kirgan tug'maydi deb? Voy, biling, kech qolmish-ku.